Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sayohatimni 8-chi kuni. Xudo xolasa Alyaskaga ham oz qoldi. Alyaskaga eltuvchi yo'l. Alyaska Highway. Bu tomonda ko'l bor va atrof tog'lar bilan o'ralgan. Juda ajoyib, juda chiroyli joylar. Ana shu ko'rinib turgan ko'lda boya ozgina bir cho'milganday bo'ldim, lekin suvi shunaqangi sovuq. Lekin odam mazza qilar ekan sovuq suvda ham cho'milsa. Ajoyib hammasi. Yo'lda davom etaman. Alyaska tomon harakatlanishda davom etaman. Judayam mast qoldi. Waking up in this paradise, thought I was paralyzed. It's just as I realized, a continuous fall. I jumped on a fast train to jump off a fast train to land on my glass rays. It all breaks the same. Change, so I jump towards the sea. Yachts in the ocean, like God is the potion. It's all just emotion. Do you see what I see? Stays the same. Bikes in the nighttime, it's never a bad time. Splash of emotions, it feels just like rain. Xo'sh, o'rtoqlar, xudo xolasa Alyaskaga ham bir necha kilometr qoldi. Mashinani ahvoli ancha og'ir. Ya'ni chang, loy dabdala. Yo'l dabdala ekan. White Horse'dan keyin hozir Alyaska chegarasiga yetib qoldim. O'sha joygacha kelgan bo'lsak yo'l juda dabdala. Umuman kechasiga haydamagan yaxshi, umuman kechasi yurmagan yaxshi. Yo'llar birdan tugab qolyapti, birdan chuqurga tushib ketib qolasiz. Shuning uchun kechasi umuman yurmagan yaxshi, kunduzi yurish kerak. Xudo xolasa Alyaskaga ham oz qoldi. Men esa yo'lda davom etaman. Hozir zapravkaga to'xtadim, zapravka bor. Endi Amerikada qilamiz endi. Alyaskada ko'raylikchi. Ish pul ekan zapravka. Ko'ramiz.
bo'lsa, Xudo xolisa Kanada. Kanada ham tugadi. Yo'g'i esa Alaska. Amerika. Yukon territoriyasi Kanada. Tomon esa Alaska. Xohlasa Alaska ham yetib keldik. International Bound Day. Bu tomon Kanada. Bu tomonga o'tsangiz Amerika. United States. US. Alaskaga ham yetib keldik bir amallab. 8-chi kun. Yukon. Kanada. Alaska. Amerika. Alaska. Mana dostlar, Xudo xolasa men Alaskada Amerikadaman. Amerikadan Amerikaga o'tib oldik. State trooper. Politsiyaskiy o'tdi. Hozir men zapravkaga to'xtadim. Ko'ramiz, hozir bu yerda qancha bir galonni qancha nima dollar ekan. Buni ko'ramiz hozir. Keyin yo'lda davom etamiz, xudo xolasa. Hozircha boradigan joyni, bugun to'xtaydigan joyni reja qilmadim. Hali vaqtli.
quyosh chiqdi-da. Bugun havo ajoyib, issiq, mazza qiladigan ob-havo bo'lyapti. Shunday. Alyaska. Alyaskaga xush kelibsiz, do'stlar. Xo'sh, demak. Skaner qilaylik. Demak, bu ichkariga baqilamiz ekan. Heart. Endi kaltani sovur deydi. Bo'ldi. O'zi bu yerda bitta benzin bor ekan. 87 bo'lsa kerak ya. Hop, ko'tarish kerak. Havo anchagina issiq qizdiryapti. Bo'ldi. Issiq xohlaysiz. Albatta xohlaymiz. Bering. 33 dollarga 8 gallondan oshiqroq bo'ldi.
Hoş dostlar. Hoş dostlar. Ben nihayet, men Alyaskadaman. Ha o'sha bir paytlar rus dalasi bo'lgan. Ariqlarida nafaqat suv, balkim oltin ham oqadigan mo'jizakor Alyaskadaman. Hozir Alyaskaning Fairbanks shahridaman. Va soat kechki 11. Lekin hali quyosh endi botyapti, hali yorug'. Bemalol shahar aylanadigan ajoyib bir ob-havo bo'lyapti. Xudo xolasa ertaga sayohatimning eng oxirgi qismiga, ya'ni Arktika okeanining sohiligacha xudo xolasa boraman. Va sayohatning eng so'nggi nuqtasi bo'ladi. Umuman bu mashinada borish mumkin bo'lgan eng so'nggi nuqta. Undan uyog'iga esa yo'l yo'q. Hozircha shunaqa gaplar. Xudo xolasa ertaga ob-havo yaxshi bo'lsa, o'sha joyga borsa bo'ladi. Agar biroz ob-havo injiqroq bo'ladigan bo'lsa, shaharda qolib, shahar aylangan ma'qul. Hozircha shunaqa gaplar. Endi dam olish kerak. Ertaga esa yangi sarguzashtlar kutmoqda. Hammaga xayrli kech. Shu bilan bugun 8-chi kunimiz ham o'z nihoyasiga yetdi.